Ha, do'stlar, 5-mart bugun 11:38 bo'lyapti. Obed. Do'stlik zapravkasi mana. Очередь. Очередь mana. Ikki qatorlab очередь bo'lib ketgan. Mana bu yoq ichkariga kirgan. Mana orqada mana. Ketgan. Narigi ikkinchi zapravkaga qarab ketgan. Mana. Bu yog'i ketgan. Mana bu yog'i narigi svetofordan bu yoqqa qarab. Narigi ikkinchi zapravka ham очередь. Yaqinlab bo'lmaydi zapravkalarga. Mana. Bu yoqqa hozir uni mashina to'sib qoldi. Mana bu yoqqa ketgan. Oxiri yo'q. Unaraqda yotdi oxiri. Mana bu yoq.